Радар ҳақида шошилинч хабар. Assalomu alaykum qadrli tomoshabin, kanalimizga xush kelibsiz. Agar kanalimizda yangi bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang va like tugmasini bosib, marhamat tomosha qiling. Multi radarlar o'rnatilgan avtomashina radar belgisi qo'yilmagan va belgi ta'siridan tashqarida harakatlanayotgan yoki turgan bo'lsa, jarimaga tortish uchun ishlatilishi mumkin emas. Multi radar funksiyasiga ko'ra, avtomobilning belgilangan tezlikka rioya etishini nazorat va qayd qilish bilan shug'ullanadi. Shu bois radar funksiyasini bajaradi va 5.3 banddagi radar belgisi o'rnatilgan hudud doirasida ishlatilishi kerak. Bugungi sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan xabarlarimiz shulardan iborat edi. Keyingi xabarlarda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.